assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh ilova yozish esimdan chiqib qolgan ekan yozib qo'ydim faqat erkaklar uchun bugungi suhbatimiz bilasizlarmi birodarlar bizni muslima ayollarimiz qilishlari zarur bo'lmagan zimmalarida vojib bo'lmagan xizmatlarni ham bizga qilishadi men bir kishidan eshitgandim ayol kishi agar alloh roziligi uchun mana shu ishimda savob bor deb erini uyini supursa kabai muazzamani ichini supurganday savob oladi degan allohni bayti bor masjidi haromni ichida kabai muazzama kaba degan uy bor buni ichiga kirishlik buni ichida ibodat qilishlik buni ichini yuvib supurib tozalashlik podshohlargagina nasib qiladigan dunyo tan olgan olimlargagina nasib qiladigan narsa ammo muslima ayol alloh shunda mendan rozi bo'ladi savob bo'ladi deb hovlisini ya'ni eri bilan farzandlari bilan yashayotgan uyni supursa kabai muazzamani ichini supurganni savobini olarkan bilasizlarmi nima uchun chunki ayol mana shu ishni qilishlik shart emas birodarlar ayollar ko'rmayaptimi bizni ayollar qaramay tursin bugungi suhbatimizga birodarlar siz uylanganingizda go'yoki nikoh aqdi tuzilgan bu aqdda belgilangan narsa bor ya'ni biz uchun butunlay begona bo'lgan qo'lini ushlashlik tugur unga qarashlik unga gapirishlik mumkin bo'lmagan nomahram ayolni bizga allohning kalimasi bilan halol qilib berishadi nimasini nima majburiyat bor shu nikoh ahtida shunday majburiyat borki biz uni to'shakka chaqirsak yo'q demasa boshqa majburiyati yo'q bizga taom pishirishligi kirimizni yuvishligi hovlimizni supurishligi oyog'imizni uqalab qo'yishligi potinkamizni kremlab qo'yishligi moshinamizni yuvib qo'yishligi bolamizni emizdirishligi bolamizga o'zimizga taom hozirlashligi ota onamizni to'la to'kis xizmatini qilishligi bizni ukalarimiz singillarimizga xizmat qilishligi bunaqangi band yo'q men o'zim qishloqda katta bo'lganman bizda shunaqangi qishloqlar borki o'sha yerdagi yigitlar ham ko'rayotgan bo'lsa kerak hattoki odamlar shu qishloqqa qizini bergani qo'rqadi bilasizlarmi nimaga u xonadonga tushgan ayol xonadonni masalan yeri katta bo'ladi o'n sotix yigirma sotix yeri bo'ladi to'liq xizmatini bo'yniga olib kiradi kelinchak o'n sakkiz yashar o'n to'qqiz yashar kelinchak shu xonadonni hamma og'ir mehnatini zimmasiga olib kiradi yerini chopadi ekadi to'rtta beshta moli bo'ladi haligilarga qaraydi novvoslarini boqadi molni dalaga olib borib qo'yi boqib kelib undan tashqari bu mol qo'y uchun o't ham qiladi haligi erini ota onasi aka ukasi bolalar poлlный xizmatidan tashqari kaltak yeyishidan tashqari so'kish eshishdan tashqari shu xizmatlarni qilib beradi ey birodarlar bu asli nikohimiz aqtdida yo'q bundan bir yigirma kuncha avval nafaqa haqida gaplashgan edik nafaqa deganda bizni xalqimiz nimani tushunadi nafaqa deganda bir er ayol bilan ajrashgan bittami ikkitami uchtami bolasi bilan haligi ayol boshqa yoqqa ketgan shunga davlat uni zimmasiga majburlab qo'ygan narsani berishni işte nafaqa deydi bizni odamlarimiz aslida nafaqa er o'zi bilan yashayotgan ayoliga beradigan pulni aytadi nafaqa berasizlarmi oyiga yiliga o'n yilligiga yoki hayotda bir marta bo'lsa ham nafaqa berasizlarmi nafaqani qanchalik beriladi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bu hadisni ko'pchiliglaringiz eshitgansizlar hayit kuni ayollar tomonga o'tdilar o'tib turib hoy ayollar jamoasi sadaqa beringlar ko'p yaxshiliklar qilinglar xayri sadoqatlar qilinglar men ko'p ayollarni do'zax ahlini ko'pini ayollarda ko'rdim dedilar birodarlar ayollarimiz sadaqotlar berishga qurbi yetadimi ya'ni siz bergan pul bormi shular sadoqotlar qilsa yu o'zini do'zaxdan saqlab qolsa men kuni kecha domlalar bilan ustozlar bilan maslahatlashdim ularga savol qildimki musulmon risoladagi erkak kishi ayoliga qancha nafaqa berish kerak shu nafaqa haqida suhbatlashdik shunda ular aytishdiki muslima ayol o'zini zimmasida bo'lmagan xizmatlarini qilyapti eriga hovlisini supuryapti nechi mahal desa ovqatini qilib beryapti kirini yuvib beryapti endi o'zbek ayoli uyida qilmagan ishi yo'q uni o'ziga majburiyat deb o'ylaydi erkaklar ham buni majbur deb o'ylashadi mana shu zimmasida yo'q narsalarni qilgani uchun masalan uyiga bir begona ayolni olib kelib shu ishlarni qildirsa bir kuniga qancha pul beradi meni <mimle>, ayolim yo'q lekin xonada ammo <laughs> <imle>, bu narsalarni bilishadi shuncha pul berish kerak birodarlar men nimaga bu narsani kuyib yonib gapiryapman bizda hech kim pul pulni bermaydi hech kim deganim endi kam degani hech kim pu pulni bermaydi lekin o'sha ishni qilmaganligi uchun uradigan odamlar bor <laughs> xotinini shimini dazmollab qo'ymagani uchun xotinini uradigan erkaklar bor birodarlar <laughs> buni dazmollashlik vojib emas uni nikoh bandida yo'q <laughs> bu narsa nikoh ahdiga yozilinmagan <laughs> ovqat qilmaganligi uchun kaltak yemaslik kerak ayol <laughs> kishi to'g'risini aytaymi? ayollar yo'qmi hozir ichimizda bor shakilli bormi deyishyapti ayol kishiga ayolingizga go'sht kartoshka piyoz sabzi guruch narsalar olib kelib bu ayol ovqat pishirar hmm. ekan o'ziga ovqat pishirar ekan keyin <laughs> sizni bolalaringizga ham rahmi kelsa unga ham qo'shar eka masalan uchta bolangiz bor to'rt kishilik ovqat qilar ekan shunda agar u sizga yaxshilik qilgisi kelsa menga yaxshilik qilgisi kelsa meni ham qo'shib yuborar ekan haligi ovqatga asli menga ovqat tayyorlashligi vojib emas aslida fatvo kitoblarida erkak kishi uyiga kartoshka piyoz sabzi go'sht yog' un emas tayyor ovqat olib kelib ayoliga yegizdirishlik kerak agar ayol shu narsani xohlasa shu narsani talab qilsa chunki ovqat qil deyishlikka olmaydi erkak kishi jon birodarlar bizni muslima ayollarimizni shuncha xizmatimizni qilayotgan o'zlarida zimmasida bo'lmay turgan narsa xizmatlarni qilayotgan ayollarimizni juda judayam tashakkur izhor qilishlik kerak nafaqasini berishlik kerak ular qanchalik hattoki zakot bera oladigan darajada nafaqa berish kerak qurbonliklar qila oladigan darajada sadaqotlar berib o'zlarini do'zaxdan saqlab qoladigan darajada nafaqotlar berish kerak va ular hozir men yuqorida sanagan o'zini zimmasida bo'lmagan narsani qilayotganliklari uchun har kuni günü... tashakkur sizga yaxshiyam siz borsiz yaxshiyam siz borsiz xonadonim pokiza supurilgan kiyimlarim yuvililgan yaxshiyam siz borsiz yaxshi allohni rahmati bo'lsin sizga alloh sizga jannat nasib qilsin deb duo qilib turish kerak